o'zbekiston respublikasi prezidenti matbuot xizmati xabariga ko'ra o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev bugun rossiya federatsiyasi prezidenti vladimir putin bilan telefon orqali muloqot qildi suhbat avvalida davlat rahbarlari yaqinlashib kelayotgan bayram fashizm ustidan qozonilgan g'alabaning 75 besh yilligi munosabati bilan bir birlarini samimiy tabriklab mamlakatlarimizning jasoratli faxriylariga do'st xalqlarimizga sog'lik omonlik va farovonlik tiladilar urushda yelkama yelka kurashgan va front ortida fidokorona mehnat qilgan ota bobolarimizning mardligi va qahramonligi avlodlarning minnatdor xotirasida abadiy qolishi alohida ta'kidlandi muloqot chog'ida o'zbekiston va rossiya prezidentlari ikki tomonlama strategik sheriklik munosabatlarining dolzarb masalalarini ko'rib chiqdilar ko'p qirrali hamkorlik avvalo savdo iqtisodiy sohada izchil rivojlanib borayotgani katta mamnuniyat bilan qayd etildi jahon iqtisodiyotidagi murakkab vaziyatga qaramay mamlakatlarimizning o'zaro savdo hajmi ortib bormoqda sanoat energetika qishloq xo'jaligi tarmoqlarida transport sohasida shuningdek infratuzilmani modernizatsiya qilish bo'yicha muhim investitsiya loyihalari amalga oshirilmoqda ikki mamlakat hududlari o'rtasidagi kooperatsiya kuchaymoqda madaniy gumanitar almashinuvlar fan va ta'lim sog'liqni saqlash va sport sohalaridagi hamkorlik kengaymoqda prezidentlar bo'lajak oliy darajadagi tadbirlarni puxta tayyorlash muhimligiga e'tibor qaratdilar global inqirozning salbiy oqibatlari iqtisodiy hamkorlik sur'atiga ta'sir ko'rsatishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida say harakatlarni yanada birlashtirish va oldindan chora ko'rish muhimligi qayd etildi hukumat rahbarlari darajasida qo'shma komissiya va hukumatlararo komissiya doirasidagi ishlar davom ettiriladi muloqotda koronavirus infeksiyasi tarqalishi bilan bog'liq vaziyat muhokama qilindi inqirozga qarshi kurashish shu jumladan aholiga manzilli yordam ko'rsatish va ijtimoiy kafolatlarni kuchaytirish biznesga har tomonlama ko'maklashish iqtisodiyotning asosiy tarmoqlarini qo'llab quvvatlash cheklovlarni bosqichma bosqich yumshatish borasida ikkala mamlakatda amalga oshirilayotgan chora tadbirlar qo'llab quvvatlandi o'zbekiston va rossiya hukumatlari pandemiyaga qarshi samarali kurashish maqsadida say harakatlarni o'zaro muvofiqlashtirib borishi va yaqindan hamkorlikni davom ettirishi muhimligi ta'kidlandi davlat rahbarlari xalqaro va mintaqaviy ahamiyatga molik dolzarb masalalar yuzasidan ham fikr almashdilar suhbat har doimgidek samimiy ochiq va do'stona ruhda o'tdi